sevara life lekin men podrostok bo'lganimga слишкоm qattiq ta'sir qilgan man yotganimda gurs gurs devorlar urilishi baqir chaqirlar juda travma bo'lganda Srazi chiqib mani ota onam ajrashgan urdim jinniga o'xshab turmushga ham chiqa olmayman, xarakterim ham og'ir kaprizniman. qizlar hozir ko'proq fokusni bolani pul topishiga qaratishadi pul topmaysiz unaqa qilmaysiz oyjon peshanamdan otib tashlasangiz ham tura olmayman, xafa bo'lmang deganman kelinlar borib, bitta tuqqandan keyin tili chiqib qoladi deydi-yu, deydiyu de ular bir juda erkin qo'llar erkakliklar man shuyab zo'r ekan ekana deb xuddi o'zimni sinfdagi eng xunuk гадкий утенок deb his qilganman onam meni tug'di ona svяtoy emas onada ham xarakter bor onada ham minus borda agar kelin o'tqazib yuborsa borib barchaga assalomu alaykum azizlar siz eng mehribon youtube kanalini tomosha qilyapsiz mehmon youtube kanali layk qo'yinglar kommentariy yozinglar yaqinlaringizga yuboringlar bu bizani yanada yaxshi ishlashimizga ayniqsa hozirgi oxirgi payt menga motivatsiya beradi bitta zo'r blogger uyga keldik sevara life hammanglar taniysizlar noldan shu darajagacha erishgan sevara life qaynonasi bilan bemalol vayn oladi haqiqiy qaynonasi bilan ketdik assalomu alaykum assalomu alaykum yaxshimisiz sevaroкa sog'lilaringiz si yaxshimi bu xshelx rahmat -ra o'ziniz qanaqasiz ah, Rahmat. ko'cha issiq lekin bu sizga kichkinagina sovg'acha bo'lsan rahmat <laughs> kattakon kichkinagina -ra sovg'acha bo'lsin <laughs> Thank kuy qilinglar <laughs> nimaga bular faqat inglizcha gaplashadi mana bunisi shunaqa anvi orischa gapiradi bunisi aivoy man o'zbekcha gapiraman vay gullarni живойmabu yo'q yo'q hammasi искусственный man o'ldirib qo'yayman gullarnishirinligini hozir mana bunaqa qilib o'tiribmanda qochinglar bolalar qochinglar temanglar deb qattiq qo'l emasmi siz bolalarga yo'q juda mehribonmisiz yo'q mehribon emas тerkinroq turmush o'rtog'izchi ular ham ular ham o'shan boshimizga chiqib olishganda kkovasi sizlar xullas xo'jain sizlar u uyda to'g'rimi Da. ну hozir ketishyapti xavotir olmang bular hech narsa qimas xo'jayingiz bilan ketda да bu buvisiga tashlab bemalol o'sha mashhur qaynonani oldiga Da, da, da. Siz anu bitta dasturxonga o'rab qo'yadilaru uni eslatmang ayn nea ko'p ur ursh komentariya birinchi marta o'sha vaynda kommentariya o'chirib qo'yganmanda u мироvoyga chiqib ketgan промо shunchaki hazil hazilni u yoqda обще да как сцена насилия deb qabul qilishdi ут чуть mana bu lustra sotib olganmisizlar rosa chiroyli ekan yo' o'zi yaqinda qo'ydirdik yo'q edi bo qo'ydirgansizlar да даo'ziz tan birga xo'jimbilan kartinani ham o'zinglar tanladinglar да дa da ikko tevas chaq chiq bekorg qo'yibsiz sevar chaqib tashlayman man mayli sizga oi o'zi olmasdik man bolalar иногда chaqir lton katta ekana bu uylarda ну ычнbarchaga assalomu alaykum yana bir bora sevarochka assalomu alaykum ko'pchilik aytadi indira opa intervyuglar sal boshqacha qalbi chiroyli insonlar bilan gaplashasizlar deb bugun haqiqatda qoyil qoldiramiz degan <tots> umiddaman oynani ochib qo'yganmiz ovoz kelib turibdi рабочий hум ortoqlar ikkita farzandni onasi да qayonasi bor oilaviy blogera desak ham bo'ladi desa ham bo'ladi bu o'zbekiston uchun manimcha baribir yangilik endi qaynonani ham olib chiqadigan hamma haqiqatdan shunaqa bemalol blogerlar orasida hozirgi kunda sizni taniyman bilaman ko'z tegmasin nechta подпischigingiz bor ikki yuz qirq uch mingta hozir lekin prosmotrlar yigirma million ham bor o'n besh million ham bor o'n million shu o'n million atrofida bor videolar tiktokda ham instagramda ham siz haqingizda ko'p ma'lumot bilishmasa kerak auditoriyami yoki umuman auditoriya yo'qa unchalik bilmaydi o'zi sevara qadan qayerdansiz qayerda tug'ilgansiz yo'q euh, bu haqda че то hech kim bilmaydi yo'q aytib bermagansizunaqa savol masalan lil xuramovlar aytib bergan hamma aytib beradi keling hozir bo'lishamiz layev qayerda tug'ilgan yoshligi qanaqa o'tgan v yig'lab beraman katta bo'lgan yo yig'laysiniz yig'layvering yo' hazillashdim anaqa biza toshkentda tug'ilganmiz toshkentda sergelida sputnik degan joyi bor sergelida o'sha yerda tug'ilib o'sib keyin ozgincha uh, vaqt o'tgandan keyin yunusobodga ko'chib ke o'tganmiz o'tganmizвот ah. keyin qo'yliqqa yana sergeliga обратно qaytib kelganman kelin bo'lib keekan ah, kelin bo yani bo'lib yana shu rayonga qaytib keldim işte nechta bo hmm. bo hmm. farzand bo'lgansiz o'zizni uyigizda ota işte onangiz man katta farzandman o'zi uchta farzandmiz hmm. uh, uyimdagilar o'qimishli hammaligi o'qigan biza ham hammamiz o'qitishgan singliz ukangiz bor ukam и singlim bor вот keyin ozgincha taqdir taqozosi bilan ota onam ajrashib ketishgan nechchi yosh bo'lgansiz man o'n to'rt o'n besh yosh bo'lganman lekin man podrostok bo'lganimga слишком qattiq ta'sir qilgan manga дa qattiq ta'sir qilgan ну keyinchalik уже tushunganman что ota onani осуждаqilib bo'lmaydi farzandlar kech kechroq уже katta bo'lganimdan keyin bilganman lekin ular ikkinchi oila qurganmilar dedgiz adamni ikkinchi oilasi bo'lgan пааелно lekin buni keyin onangiz bilib qolganlar ha keyin mm. bilib qolganlar и ularga ta'sir qilganda bu narsa unaqa bekitilgan u narsa да to'g'risini aytsam nimagai demak yana singillaringiz yoki ukalaringiz bor ukam bor uni haqida hech kim bilmaydi to'g'risini aytsam ну no, mani yana bitta uama ha o'zi o'zim oldida katta bo'lgan yaxshi ko'raman baribir jigaru adamni o'g'lidak aytishadi ota ona ajrashib ketsa ona keyin ko'rsatmaydi <laughs> farzandlarni borma <laughs> adingni oldiga deb aytishadi siz borgan ekansiz mani onam ko'chib ketganlaridan keyin ham man bu yoqda dodam bilan olti oycha yashab yurganmanda dodamgilar bilan dodam ham bo'lganlar bu yerda ko'chib ketishim qiyin bo'lgan tashlab ketishim bu buyoq uyga chunki juda привязанный bo'lgan ekanmanda hovliga sekin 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 o'rganganman hoviga bia... adam уже ko'chib ketgan edilar no, ну ular kelib no, turaredilar нo uyo oilaga ko'chib ketgan bo'lgan onam <coughs> emas mani sotib ketgandeyi bo'lganda <coughs> shunaqa o'sha payt endi yosh bolasiz shunaqa tuyulgan hozir bilaman что ota onam umuman <coughs> bir biriga teskari odamlar bo'lgan anaqa mos emas ota onalar oldin turmush qurdirib qo'yadiyu mana shunga uylanasan deganlar bu и shuncha yil chidab berihgan onam ham chidaganlar juda yam qiynalganlar juda juda qiynalganlar man katta farzand bo'lganimga оsоznaнны ko'rib katta bo'lganman ko'p narsani oila темаsida mandachi qanaqadir двоякий чувство bo'lgan har doim ikki xil ham слишком yaxshi ko'rardim adamni и manda наоборот обида bo'lgan ularga ancha o'sha olamdan o'tgunlarigacha mana shu yerimda de turardida mani как это derdimda tushunmagansiz mehr berilgan финансовый помощь bo'lmagan tushunyapsizmi sizga juda yaqin bo'lganmiz как o'rtoqdek gaplashardik tushunyapsizmi mas, ada qizdaa emas любой темаda любой темаda manga maslahat berib sochingni yig'ishtir аккуратный bo'lib yur qiz bolasan mana shunaqa judayam ko'p ns o'rgatganlar or, почти hamma bergan maslahatlarini hayotda ishlatsam kulib yur mm. ho'pde mana shu gap военный bo'lganlarda и har doim аккуратный turgan kiyimlari xop desang qutulasan mana shu gapni ko'papi hop desang qutulasan adamni hamma yaxshi ko'rgan душа no, компании ну вот oilada cчуть чуть mana mm. shunaqa bo'lganda taqdir shunchaki hmm. kulib yur muomalangni to'g'ri qil шустрый bo'l самостоятельный juda mustaqil bo'lganmiz biza uchta farzandim qo'rqmaganmisiz ota onam ajrashgan endi kim sovchilikka keladi shuaqa вот mana shu mani travmam bo'lgan yo'q mani endi hech kim olmaydi bizaga endi u paytda bilasizmi ajrashgan desa mn kam bo'lardida man qani edi onam ota onam birga yashashsa man uchun bu shunaqa tragediya bo'lgan сразу chiqib mani ota onam ajrashgan derdim jinniga o'xshab xuddi eng katta ay xuddi bir ayb bo'lgandek ao ota onalar ajrashgan bo'lsa ularni farzand ayblashga haqqi yo'q balki haqqi bordir lekin bu o'zinglarga ta'sir qilishi keraka emas to'g'risida mani ota onam ajrashgan manga adam внимание qilmagan deyish kerak emas baribir qiz bola ota mehriga baribir zor bo'lgani bilan baribir o'zini birinchi o'ringa qo'yish kerak mani hayotim yaxshi bo'ladi man mayli ota onamni hayoti o'xshamadimi lekin maniki yaxshi bo'lishi kerak deyish kerakda o'qib o'zini ustida ishlab sabr qilib yaxshi insonni o'sha ajrata olish kerakda turmush qurayotganda yaxshi insonga turmushga chiqib man baxtli bo'lay deyish kerak manda shu narsa bo'lmaganda lekin kech kelganman bu xulosaga juda kech kelganman ancha yil o'tibdi bugungi sevara mana baxtli farzandlari bilan turmush o'rtog'i bilan lekin o'sha o'n yil oldingi sevara bu narsani hayoliga ham keltirmagan a umuman man bunaqa hayotim просто bu orzu edi turmushga ham chiqaolmasam kerak turmushga ham chiqolmayman xarakterim ham og'irкариныйman onamni вечно qiynagan очис bo'lib ketgan shu hammasi на этой почве bo'lganda ko'p man ishlashim kerak deganman pul topishga qiziqib ketganman xullas mana shunaqalar bo'lganda man aytmoqchi bo'lganim turmushga chiqayotgan qizlarga maslahat beraman qizlar hozir ko'proq fokusni bolani pul topishiga qaratishadi unaqa bo'lishi kerak emas nimaga desangiz baxt baribir pulda emas ekan mana man turmushga chiqayotganimda xo'jayinimni umuman moshinalari ham bo'lmagan hech nima biza to'yni ham o'zimiz qilganmiz er xotin bizlarda unaqa ularni ham ota onasi boy meni ham ota onam boy unaqa oiladan emasmiz oddiy oiladanmiz turmushga chiqayotganda faqat sevgi pul emas odamni dunyo qarashi erizni будущий kuyovini dunyo qarashi bilan ham bir xil bo'lsa keyin yashab keta ketaoladi chunki sevgi o'tib ketadida потом разочарование boshlanadi и еще bilinglar o'sha turmushga chiqayotgan bolaglar oilada yasi bormi o'zini вот это qaynona kelin kuyov проблемаsi to'ydan oldin ko'rinmaydi u narsa chunki qizlar faqat yaxshi joydan anaqa keldimi sovchi nima ish qilarkan я будущийsi bormi u bolani yoki deydi faqat boy там чувство yoki sevgi sevgi bo'ladi hayot unaqa emas bir biriga to'g'ri kelgan to'g'ri kelishi kerak dunyoqarashi qarashi xarakterlari baribir mana shu gapni ayingiz ya'ni oilada erkak kishi bo'lajak turmush o'rtog'ingiz o'zini so'zi bo'lishi kerak o'zini so'zi bo'lishi kerak misol uchun bizada ko'proq ona onani aytgani eytgan ona rozi xudo rozi deyiladida и ona манипулировать qila oladi bemalol tushunyapsizmi shu travmasi borda qaynonalar ham qiynalib kelin bo'lgan baribir оттигратья nima deydi qasos oladi qanaqadir o'zi bilmagan holda bu takrorlaydi takrorlaydi bu, ta bu narsani baribir rashq degan narsa bor lekin u yerda kuyov aqlli bo'lsa kuyov o'zini erkak sifatida yetilgan bo'lsa oilada man erkakman ona bilan xotinni bir xil anaqada ushlashishni biladigan bola erga tegishi kerak a bizada faqat pulku qani hmm. moshina nima moshinasi bor ekan deb tegyadi qizlar zo'r fikru man to'g'risini aytaman umuman moshinasiga pul topiladigan narsa mana biz necha yil o'tirdik nol прям nolda o'tirganmiz pul ham bo'lmagan xo'jayinim oddiy hayot mana shu xudoga shukur qil ochingdan o'lmaysan degan bola edilarda ну o'zgartirdimda baribir pul bilan qiynamaganman xo'jayinimni pul topmaysiz unaqa qilmaysiz deb o'tirmaganmanda bilaman творческий odam творческий ijodkor odamga atmosfera kerak ilhom kelishini kutasiz shu вдоно qilib turish kerakda ya'ni siz shunchaki qiynamasdan yo'l qidirishga harakat qilasiz aldab suldab qodir aka mana bunaqa qilsak mana shunaqa bo'lar ekan давай qilib ko'ramiz siz kasal bo'lib qolsangiz lekin xizmatga chaqirishyapti baribir bu yerda o'sha yerda erkak kishi qaror qabul qiladimi siz kasal holingizda yoki borib xizmat qilasiz yoki ular ayta oladilar xotinim kasal borolmaydi deb aytolaydilar o'sha paytda mana bitta yerda katta yig'in bo'lyapti man mana shu kichkina detskiy спальный bo'lgan man chiqolmaganman man aytganman to'g'rilicha aytganman yig'in yig'inda man olmayman oyijon deganman man boshidan o'zi o'zimni yaxshi ko'rsatadigan kelin bo'lmaganman misol uchun vahli turib hamma baribir kelin vazifa qiladiyu <laughs> man <laughs> unaqa <laughs> qilmaganman oyijonga o'tirib to'g'risini aytganman oyijon olmayman vohliy rejimlarimiz bizani er xotin to'ydan oldindan birga ishlardik kun bilan tun almashib qolgan yeah. yo'q turish kerak deganlar vohliy yo'q man olmayman yo'q nimaga deganman yo'q shunaqa pravilasi bor deganlarda man aytganman oyijon peshanamdan otib tashlasangiz ham turolmayman xafa bo'lmang deganman mayli o'zingiz bilasiz deganlar endi ichlarida ancha anuvi bo'lgan baribir g'alatiroqmi degandirlar конечно естественно turmush o'rtog'iz urushmaganmi turr endi bo'ldi endi jay erkalanib o'n bir o'n ikkigacha otrma deb qo'yardilar zo'rg'a turib oyijon deb aoq chiqib ketardimda endi хотя бы muomala bilan chiqib ketish kerak ketishge turmagansiz yo'q hech qachon yettida yettida ham turmaganman дажеto'qizmi to'qqizda onam telefon man bugun vaqli turdim deb onam qilib qolganlarda san endi turdingmi tragediya qilyaptilar onam u yoqdan urishyaptilar de beshta turish kerak qiz bola qanaqa kelinsan sharmanda qilding mani deganlarda rostdan o'tirib bir birobir gaplashib olib man turmayman degansiz ha mana mana shuyerda oshxonada aytganman shu gapni o'ziniam bor edilar ular vahtli turishardi chunki ularni xo'jayini vohliy ishga ketardi oyijon ishlardilar u payt hammani kuzatardida siz turganingizda hamma ketib bo'lgan hamma ketib bo'lgan xo'jayinim ham en di bilasizu kechqurunku ishlari ularni o'shaning uchun ikkalanglarga завтрак qilariz bo'ldi endi <laughs> <laughs> shunaqa bo'lardi to'g'risi tan olaman anaqa kelinlikni yorib yubormaganman <laughs> <laughs> no? qilganman mm, sa, ha qilaolganimni mana ovqatlarni qil klo, deyishsa qilardim bemalol uborkalarni ham qilardim o'sha payt chunki qiladigan ishim yo'q edi uyda уборka ishlamasdimku uylarni ishini qilib o'tirardim q lekin manimcha to'qson foiz qizlar kasal bo'lsa yani ham xizmat qiladi shu kelinlarimiz qirq temperatura bilan ham xizmat qilishsa kerak deb o'ylayman tag'in bilmadim kommentariyada yozishsa kerak yo'q man unaqa to'g'risini tan olaman unaqa zo'r xizmat qilmaganman oyijonilarga unaqa bo'ladiku kasal bo'lsa ham o'lsa ham vaqtli turib unaqa qilmaganman chunki o'zi sog' paytim ham lanch yuramanda kuchim yo'q анемичныймan ertalab turmaslikni ko'ndiribsiz keyin vanga ham ko'ndiribsizda Mm. lekin farzandli bo'lganimda vaqli turasiz bolaga o'shanda aytganlar ko'rdingiz farzandingizga baribir turasiz peshonamdan otib tashlasa ham turmayman <laughs> demaysiz deganlar <laughs> bor sizga sizga shunaqa deganman mana bolam uchun turyapman deganmanda ko'rdiz <laughs> chunki yig'laydiku bola oltida ham beshda e, hame deganman <laughs> oyijon vaynga tushib beradilar lekin bizada bilasizmi nima ko'p bizada chetdan keladigan gap so'z ko'pda baribir endi o'zbek mahllaga turmushga chiqqansiz oyijoningiz ham shunaqa bizani milliy ayollarimizdan biri haqiqiy o'zbek ayoli ularga endi baribir qo'shnilar dugonalar gapirgan bo'lishi mumkan qarindoshlar hamma gapirgan o'shanga qanaqa <coughs> kurashgansizlar <coughs> <coughs> unaqa <coughs> qattiq kritika bo'lmagan endi nimaga chiqyapsiz deganlar bo'lgan bir ikkita endi boshida bo'ladida anavi hali nima deydi jay prosmotrlar zo'r bo'lmaydi там hamma voy zo'r demaydi просто пробный bo'ladi gapirishgan lekin oyijon e'tibor bermang deganmiz ular ham unaqa jay e'tibor bermasdilar ayman ishlaymanda ozgina endi taxminan kamida o'n yil oldin avvalgii otasi yo'q qizmi anaqa ajrashgan bo'lsa bularni qonida bor san ham ajrashib ketasan endi shunaqa внушения manda xayolimda bo'lgan bu narsa balki bu bo'lmagan gapku nimaga bo'lmagan gap agar ota onasi ajrashgan bo'lsa bu ham наоборот ajrasmaslikka harakt qilar ekan mnman misol uchun voy mandaki umuman hayotni ko'rmasin deyman farzandlarim aksincha iloji boricha murosaga kelib yashash kerak ekan уступкаg aksincha jon jahdiniz bilan harakat qilasizda kelib turib ajrashgan ekan bu ham ajrashadi bu juda katta xato bu befarosotlikdi bular noto'g'ri noto'g'ribor <forums> <das> armon u ham ota <quartan,"��atsas>, bilan shu kelinlik uy baribir <tribuhhhhh> u yoqdan chiqib ketganman hovlidan adam uylaridan kelin bo'lib chiqib ketganman baribir kulib chiqib ketganman lekin chiqqanmisiz odamni uylaridan chiqqanmin kim bo'lgan o'sha payt uyda hamma yo'q unutilib adam olamdan o'tganlaridan keyin osha xolam hamma kelgan to'y kuni osha unaqa dushmanchilik bo'lmagan darangiz tomonidan onalari yoki to, bu videoga dariz... buvim ham o'sha buvim o'tib ketganlaridan keyin ota onam ajrashib ketishgan buvim ushlab turgan bo'lganlarda oilani dariizni uydan chiqib ketganingizda demak ularni boshqa ayollari bo'lgan u uyda ham a yo'q yo'q ular domda mm -hmm. boshqa natsiyadan nimaga bunaqa qaror qilgansiz uydan chiqib ketish hovli bo'lganiga bo'lsa kerak и shu mani uyim degan narsa qolib ketgan ichimda hmm. baribir u yoqqa ko'nika olmaganman shuncha yil shuncha yil yashadim o'n yil bordi где то o'n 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 uch yil yashadimmi buyoq domda baribir odam aytadiku kindik qoni to'kilgan joyi baribir tortaveradi deyishadiyu de, o'sha hovli meni uyim degan bo ощущения bo'lganda o'sha yerdan chiqib chiqib ketganman bilmayman nimagadir ammamgilar bor uda ammaa bilan zo'rmiz yaxshi hmm, kelshiz поддержка qilishadi ha, ular ham bian zo'r adamni qarindoshlari bilan ham onamni qarindoshlari bilan ham bir xil x sevarani armoni adam bilan связаnni hamma narsa juda ko'p и o'zimni bolalik o'sha yosh подростковый paytimdagi xatolar bekor umrimni o'n yilcha umrimni kerakemas narsalarga ishlatganman man военный bo'lmoqchi bo'lganman juda ham ko'p bilmasdan san'at sohasiga o'tib ketganman lekin adam ham san'atni yaxshi ko'rganlar lekin mana shu qiynalganim manga juda zo'r ani bo'lgan защитный reaksiya degan narsa uyg'ongan o'zinikini o'zini o'zi hurmat qilish qadriga yetish o'zinikini statusini oilada qo'yishi onamni ko'rib shunaqa zo'r manga shkola bo'lgan hozirgi yaxshi комфortnо o'zimga душевный комфортн deydiyu shunaqa yashayotganimga o'sha bolaligimda onamni ko'rganim bo'lgan hozir onangiz bilan yaxshimisiz ha lekin uzoqdalarda sog'inamiz nimaga ular green karta yutib ketdilar uch yilmi to'rt yil l ameikalar omad <es> kelganini qarang omad kelgan. Men man edim o'zi Vo, Amerika voy e yetar, shuncha yil men bilan yashadik o'zi zo'roq zo'rg'a qutulishganku h zo'roq qutulishgan shuncha xonim ichida ha to'ppa to'g'ri keyihozir onam ko'rsalar telefon qilma bizga. qilmasdik to'ydan keyin boru oyjon bilan buvijon onangizga qilmaysizmi onangiznikiga bormaysizmi siz xabar olish kerak hammada nаобороt qiling oling xabar Alo, ha nimaga ha tez tez gapir ishdan charchab keladilarku o'qituvchilar zavuchmilar shunaqalar ha yaxshi o'tiribsizmi yo'q yaxshimisizlar tinchmisizlar ha nima gaplar hech gap yaxshi o'tiribsizlarmi bo'pti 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 ras qo'yib qo'ysam oyijon bilan ani hayron bo'ldimi deyishadi boshqa kelinlarni olib kelib bo'lmaydiku onasinikidan boring erim ham bor onangnikiga dam olib мыне хоим biza bir birimizni to'rganmiz yigirma olti yigirma yettida telganman hech kim bir birini sog'inmaydi нормально deganman sizlar unisidan xavotir olmanglar biza mazza qilib tiban borganmisiz bir martami ikki marta nechchi yil orasida man to'rt yil ichida juda kam borardim keyin o'zi Nima borgansiz o'zi bir marta ham o'sha o'sha o'g'limga o'sha yerda massajist bor edi-da. turardi u yo sampidan oyog'iga ham ham bu uzoq-ku. o'shanga ham borardim endi onamni ham ko'rganda demak to'ydan keyin deyarli 1 yil yotib qolmagansiz onangiz yo'q shekilli даже eslaolmayapman ko'rasmi? Men unaq onamnikiga boraman deb to'xmab qolaman deb amerikadan keldilar bir kuni o'tgan yili keldilar va bo'ldi bor onangni ko'rib kel da xo'jayinim ketdim bolalarni olib ketdimda birpasda bir birimizga to'yib qoldik sog'inib yig'lab ko'rishib shunda nimadir bo'ldi bo'pti men uyimga ketdim dedim kutib qoldi yoqdan bo'pti ketsang ketur dedilar shunda narsamni olib erimikaga bu buyoqqada endi anaqa bular shokla nimaga kelding deyaptilar onangni sog'inmadingmi a bo'ldi sog'indim o'tirdim uyda uxlayman hammasi yaxshi Abbor, onangniga mana shunaqa gapiradilar abor sog'ingandirsan man dam olish ssenariy yozay deganlar hozir ko'rdim ikkita farzandingiz bor ekan bemalol sho'xlik qilib xohlagancha erkalanib yoningizda o'tirishdi lekin biz qattiq turmaymiz xo'jayinim O'zlar o'zlari ko'ngllari strogi ko'ring, strogi оий Ha, voy bolalar xohlaganicha manipulyatsiya qiladi adasi bilan aytganini qildiradi man ham endi yoshim katta bo'lib farzandni xohlab anavi qilganman сразi voy sevar bir paytlar orzu qilarding urma bolani urishma bolani degan narsa birinchidan bo'ladi bu bir ikkinchidan erkin katta bo'lsin deyman nimaga qarang man ıı, qarim, ıı, bu, bu narsani qayerdan sezib qolganman to'g'ri na bog'chada video tashlashadiyu qanaqadir tushunmagan joylarinichi o'g'lim а как это так deb so'raydi qanaqa qilib quyosh aylanmaydida yoki там misol uchun aytyapman yer quyosh atrofida qanaqa aylanadi nimadir tushunmasa yo'q vaspitatelidan videoda ko'rib qolyapman bemalol qo'l ko'tarib to'rt yashar besh yashar bola qo'rqmasdan so'rayaptida no? an социальnый nima deydi sotsiofobiyasi yo'q anvi voy hozir hamma manga qaraydi degan narsa yo'q bez so'raydi и bir marta vrachga olib borsam vrach ki bilan kirib gaplashib o'tiribdida а у меня вот так bir nima bir nima qo'rqmayapti fikrini erkin o'sh chun an oruscha anaqaga boradi ha o'rischa o'rischa bog'chaga boradi tili ham ruscha chiqqan o'zbekcha tushunadi lekin like, uncha yaxshi gapir olmaydi o'shanda vrach aytgan строгий tarbiya bermaysizlarmi строгий emasmisizlar dedi yo'q desam bola без комлексов zo'r deyaptida de. qattiq turib mana bunaqa bemalol o'zini fikrini erkin gapiryapti deganda значит xudoga shukur sal a to'g'rito'g'ri qilayotgan ekanman deganmanda umuman kompleksi yo'q o'g'limni deyarli urushmaysiz deyarli tema deyishingiz mumkin ha ha planshetni ber planshetda ko'p o'tirmay chunki juda ko'p ishim ishimlar ko'p hazil huzul ekansizlar bolalar bilan er xotin to'rttalalar yumor to'rttalamiz haha mana shunaqa o'tiramiz kechqurun o'shaning uchun olti yettilardan keyin yo'q bo'lib qolaman instagramda chunki bog'chadan kelishadi juda sho'x gipeтивны уже kurashishga charchadim a nima deydi olmaysiz ularni chunki o'zi shunaqa sho'x o'g'il qiz o'g'il qiz sizga kim yaqinroq baribir bo'ladiyu shunaqa vijdonim qiynaladi nimagadir o'g'lim nima desam ekan qizim pо xarakteru ya'ni xarakteri man to'g'rimi yana bitta prinsessa uyda u ham prinsessada u ham erka men ham erka adasi bilan u zo'r man uni tilini olmaymanda unchalik manga qiladi ai yo'q nimadirlar qilsa ham manga kelib gapirmaydida adasiga kelib qiladi o'sim bilan urushlar bo'lmaganmi bo'lgan qiyinmi baribir o'sinlik bo'lish ular endi ular baribir bo'zda shunga наоборот yaxshi zo'r bo'lganmizda boshida keyin ozgina bo'lgan baribir konflikt endi uchta ayol bitta uyda domda hamma bekorchi baribir aytyapmanu qoladi bekorchilikdan yo даже nimaga urushganimizni ham bilmayman eslolmayman yo joydan nimadir bir biriga tegib qolardi bo'lgan biz faqat sizlarni oilanglarda emas biz ham mana eng ahil oilada ham baribir bitta ikkita narsalar bo'lgan hozir yaxshimisiz hozir yaxshi ha lekin siz <manyans> jim turarmidingiz yo man jim turadigan odam emasman man spilch mani minusim shu gapirib qo'yari эмоциональныйman bu erkaklar aralashmasdi sizlarni urushinglarga yo'q erkaklar aralashmagan biz o'zimiz xotinlik gaда anavi shunaqa великолепный век o'xshab shunga o'xshash bo'lgan но hozir hammasi yaxshi endi bitta bo'lib oladiyu oilada hammada bor женский to'g'risi yo'q yo'q bo'lgan voy bo'lgan yaxshi balki endi balki bordir unaqa ja tragediya nimadir bo'lmagan o'sha дддd bo'ladiyu baribir o'zbeklarda baribir uyda o'tirib qolgandan keyin keyin bilganman man ishlashim kerak ishga chiqib ketganman nimani hayotda qadrlaysiz sevar oilani yaxshi insonlarni samimiy yo'qolib ketayotgan insonlarni juda qadriga yetaman to'g'risi xiyonatga uchraganmiz do'st tomondan dugona do'st uchraganman qanaqa vaziyat bo'lgan aytmay qo'ya qoli ha qolayg ayturing eshitsa ham endi bo'lganda ismini aytmang shunchaki yo'q u ситуацияni ham aytolmaymanda endi bo'lgan u о u dugona ham bo'lmagan sevaraligini aytmayg desa yo'q mana qarang u uh, uh, yaqin o'rtoqlar bo'lmagan просто o'rtoqlarni ichida bo'lgan просто sh shunaqa inson ekan deganmanda просто uh, har xil mana siringizni yetib qo'yganmi yerga wow. urgan um, va shunaqa gruppamiz bo'lgan telegram gruppada o'tiradiyu o'rtoqlar и uh, uni uyida pul yo'qolgan hammamiz o'tirganmiz tug'ilgan kunda lekin man u uyda kim o'g'riligini hamma bilardi tushunyapsizmi и nimagadir man degan и o'sha man deb o'ylagan man вобще шокdaman типа san kambag'alsan san unaqasan gruppada yozadi san olgansan deb mana shunaqa tuhmatlarga qolganman tobaql bu o'rtoq bilan siz undan do'st bo'lgansiz o'rtoq bo'lganmiz bitta uyda bordi keldi qilganmiz просто shok bo'lib qolganman tuhmat yomon narsa bilasizmi o'zingizni qanaqadir оправдываться ham qil olmaysiz udar udar bo'lganda hamma endi o'ylayapsizmi to'rtta beshta qizlar o'rtoqlar o'tirasizlaru nd gruppada shunaqa situatsiya ham bo'lgan lekin yomon sindirishga harakat qilgan ekan o'zimni anv оправдываться ham qilsangizg'alatida nima qilishni bilmayman yig'lab yuborganmanda to'bi endi mana shunaqa narsalar bo'lgan o'rtoq bo'lmagan u o'rtog'imni o'rtog'i bo'lgan baribir haqiqiy ikkita o'rtoqlarim bor ular unaqa qilmaydi годами birga katta bo'lgan mana sevarlar yana go'zal bir ikkita o'rtoqlarim bor ular как singlim mani o'rtoq demayman ular mani singlilarim даже sevara end i sinfdoshim bo'lgan bo'lsa ham ikki oylik kichkina bo'lganiga ham как anuvi bo'lganda manda sevar bilinadi soliyeva xuddi sizniki yaxshi qiz да og'ir kunda ham turib beradigan поддержка qiladi stressdan qanaqalb chiqib ketasiz o'zi stressga tushmaslikka harakat qilaman позитивный qarashga harakat qilaman o'zichi bilasizmi чувство юмора bo'lsa insonda juda yashash oson o'zi banalni eshitilishi mumkin lekin hayotni o'zi qisqaligi yetmaydimi xursand bo'lib yashashga besh kunlik dunyoligi qanaqa qilib umringizni bir umr siqilish bilan to'g'ri sinovlar keladi но no, o'tkinchu hamma narsa oyi o'n beshi qorong'u o'n beshi yorug' endi to'g'ri og'ir paytimda manga misol uchun kimdir aytsa ham tushunarding e, deyman dey lekin haqiqatdan realni o'tib ketadi hamma narsa просто siz qanaqa rakursda qaraysiz o'sha şey, situatsiyaga kulib mm -hmm. qarasangiz osonroq yengilroq o'tadi demak siz <if> uchun pul baxt emas yo'q hamma aytadiku baribir pul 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 комфоrт реально pul kerak pulga harakat qilish kerak н это baxt degani emas baxt man uchun erkinlik man uchun erkinligim mani birinchi o'rinda turadi что mani hech kim манипулировать qila olmaydi bu joyga borishing shart deyishadiyu mana boradiyu kelinlar manga yoqmayaptimi yo'q men bormayman Hmm. yoki o'zim xohlab qilishim kerak kimdir majburlasa mожетt xarakterdandir bu упрямство qaysarmanda o'zizni majburlamas ya'ni hech nimaga majburlamayman sizga yoqmaydigan atmosferaga bormaysiz bormayman o'sha odamlar bilan rol o'ynab kulib ham gaplashmayman сразу дисtanция или ah. e, bormayman o'sha borish kerak bo'lgan joyga xo'jayinim biladilar и e, xo'jayinim ham shunaqalar xarakterimiz juda o'xshash yuring chaqirishyapti boraylik desam yo'q deydilarmi все значит ularni majburlash kerak emas mm hamma -hmm. insonni o'zini shaxsiy chegarasi bo'lishi kerak ularni o'zlarini ham личный nimadirlari bor qayerga man tiqilmasligim kerak erkak kishini ishiga mm -hmm. и e ularniki ham bor женский baibi штучка bo'ladiyu ular ham лишний раз anaa qilmaydilar bor o'rtoqlaringi sizni chegarangizni hurmat qilar ekanlar ha ular ham hurmat qiladi o'zim chegaraman o'zim ham hurmat qilamanda shunaqa bo'lishi kerak boshidan u bir xillar t kelinlar borku bitta tuqqandan keyin tili chiqib qoladi deydiyu charchiydida ular bir yil tonusda yuradida maskada yuradi o'zi bo'lib yurmaydi o'sha qaynonaga yoqiy deb rosa harakat qilishadi to'g'rimi to'ppa to'g'ri yuz foiz hamma yaxshi tomonini ko'rsatadi а потом u вечно siz rol o'ynaysiz tushunyapszmi rolто siz yoqishga harakat qilasiz просто ilojisi yo'qda boshqa ilojisi yo'qda masalan qo'rqadiy eriz urisha bersachi oyimga yoqmayapsan deb shunaqalar bor sevar qayni qaynisinglim mani singlimga yoqmayapsan deb uradi qizni ursa сразу chegara qo'yish kerak emasmi наоборот qo'l ko'tarib boradi mani ham boradigan joyim yo'q misol uchun onam yo'li man qatga boraman man mana shu yerni o'zida kurashardi shu yerni o'zida ketmasdan turib ketmasdan hech qachon onamga arazlab ketmaganman bilmaydilar a nima endi bo'ladiku oilada janyal lekin chegara qo'yarsiz o'zingizni himoya legansiz o'zimni juda judayam yai manda shu narsa абi nima deydi ishlab chiqaril ishlab chiqqanman shu narsani o'zinizni himoya qili o'zimni или o'zimni atrofimni oilamni слабый insonlarni himoya qiladigan anaqam bor xarakter kimdir слабый o'sha mana shunaqa bir xil payt aldanib qolamanda kimdir anavi жертваni yoqib yig'lab bersa borib anavi qilib qo'yamanda yordam berasiz a o'zigizga o'xshatasiz ha ha anavi или onamniona o'sha onamni juda ko'p abida xafa слабенький sodda odam bo'lganiga bunaqa bo'lishi kerak emas degan narsa miyamda прям chuni man siz bilan ikkinchi marta ko'rishiman ikkinchi martadan beri manga aytasiz ayrim ayollarga ayol, yordam berishimiz kerak yordam berishim kerak deb o'tirasizda de. nima qilsam ularga yordam beraman bu aslida kichkina sevara gapiryapti onasiga yordam bermoqchi bo'lgan sevara gapiryaptida o uyda bu narsa ishlanmabdi hali да psixolog ozgina babi kerak bo'lsa bo' kerak travma a travma bo'lgan chunki bilasizmi mana bola ukam bilan singlim bilmasdi nu man yotganimda gurs gurs devorlar urilishi baqir chaqirlar anai uxlayotganingizda bu juda travma bo'lganda bolaga boshqacha ta'sir qilaki onangizga rahm qilgansiz ha an odamdan qo'rqamizda endi baribir bo'ladi qo'l ko'targan paytlari ichib kelgan paytlari bo'lgan вoенный odam charchadia shunaqa o'sha narsalarni eshitib tushunyapsizmi manga bu narsa travma bo'lib qolib ketgan lekin o'zigizga bu narsani endi ruxsat bermas ekansiz hech qachon xudoga shukur qo'lam ham o'zi yaxshi insonlar н сразу man cheara sizda сразу и shunaqa bo'lishi kerak qo'l ладно gap bilan ezib u между собой urishsa uni kompromisga kelsa bo'ladi tushuntirib a endi r erkak qattiq gapirishi norma holat да norma holat kulib turib ham yengib erkak kishiga lekin qo'l ko'taradigan erkak juda hurmat qilmaysiz сразу yo'qotish kerak unaqani srazi nimadir <laughs> chora ko'rish kerak nima qilib nol qiladimi adasiga yetib beradimi o'zi ketib yuboradimi сразу bildirish kerak man bilan bunaqa narsa mumkin emas a bizada nima kechirib yuboradiyu baribir дальшe kaltakyeydi insof bermaydi qo'li yugurdik deyishadiyu qo'li yugurday erkin juda erkin qo'llar erkaklard ko'pchilikda слабый juda erkin uradi bilmayman <gülmim gülmim> bu ham mentalitetimiza lekin hozir kamaygan bu kamaygan <gülm> kurashyapmiz şey chunki ayollar aqlli bo'lib anai mana psixologiyalarni <gülm> tushunib qolishdi o'qishyapti o'zini xafa qilmaslikka harakat qili baribir psixologiya kerak yaxshi bo'lsa manimcha o'zi turmushga chiqmagan qizlarga maslahat baribir yetti o'lchab bitta kesishda to'g'ri biz yaardi uyalamiz nimaga turmushga chiqmading desa uyalamizda rostdan ham nimaga chiqmayapman сразу komplekslar paydo c-, bo'ladi ichetini yeb bunda ma ma, okuyanda, ma, man ustozimga de rahmat deyman jurnalistikada o'qiganda ikkinchi mutaxassislikda ustoz deganman yaqin olganmanda juda yam niega man turmushga rostdan chiqmayapman hac juda kech teganman keyin ustoz aytganlarki siz shunchaki <c -i> hmm. o'zigizni odamingizni uchratmaguningizchi sizdan kuchli odamni uchratmaguningizchi to'ppa to'g'ri indira siz erga tegmaysiz deganlar yani. aqlli sizdan aqlli yigit to'g'rimi mm -hmm. xuddi mm -hmm. shu so'z aytganlarde t rahmat ustoz deganman chunki hmm. haqiqat aslida shu edi to'ppa to'g'ri hmm. qarang o'sha o'zizniki свое деydiku ustoz hmm. yoshi katta bilar bilarekan a mana bu chala parchan bir kunlik ikki kunlik bir sani nomiga o'ramoqchi bo'lgan bolalar ular boshqa fikr bildiradi erga tegmayotganligingni hech hmm. kim olmayapti yoki nimadir kamchiliging bor yoki nima sizni battar sindiradi uh, ularni eshitish kerak emas umuman eshitish kerak mas umuman eshitish kerak emas mana ustozdan so'raganman o'sha shu yutug'im bo'lgan o'shandan no, şash... keyin a insonlar yaxshi bolalar qolmagan deb o'ylashadida ну bor bor shoshib qolishadida bo'ldi yaxshi pul topadimi yaxshi oilami uy joyi zo'rmi moshina bormi deyish kerak mana shu narsan uyalamiz ham odamlarni deb mana shu ko'chadagi yigitlarni deb ham o'shalar ham sizni kompleksga tiqlib qo'yadida sen turmushga chiqmayapsan nimaga nimaga ili qarindoshlarni o'zi ham yoki qarid qarindoshlarni o'zi yeb tashlaydi bizada o'zbeklar juda ko'pchilik juda ko'pchilik lekin o'sha ustozim shunaqa zo'r gapirganlar qarang mani maqtaganlarda u yerda man o'zimni shunaqa keyin his qilganman да ты anaqa daraxtdagi eng baland shoxdagi mevasan deganlar keyin yurganman manyerga temayapman chunki aqlli bola uchratoyapman de mana shunaqa yurganmanda zo'rda shu чем вот так вот yurgandan ko'ra rostdan keyin turmush o'rtog'imni uchratganimda qarasam gap gapirolmayapmanda bosdi solai o'chirib qo'yyaptila menda ham shunaqa bo'lganda aqlliligi baqirmasdan mshuq o'iraim zo'r ekan deb тo'chirib qo'yyapti gap topaolmaysizda shunaqa bo'lishi kerak baribir erkak kishi ayol kishidan aqlliroq bo'lishi kerakda chunki baribir sizi o'chirib qo'yishi kerakda да да b urmasdan turib og'zingni o'chirib qo'yadigan erkak bo' bitta взгляд bilan kerak bo'lsa bundoq qaraganda bo'lishingiz kerakda o'shanda zo'r bo'ladi stopini his qilasiz mana mana bitta hozir gapirsam qo'l ko'tariladi degan narsani his qilib turasiz ayol ham shu narsani his qilish kerakligin o'g'i bo'ladimi sizda bo'ladi mana mana bitta yerda chegara degan narsa bir xil chegaraga borib qochasiz to'ppa to'g'ri endi manda bir xil payt chiqib ketib qolaman chegaradan lekin mana shu xo'jayinimlar ancha tarbiya mana shu xo'jayinim oilasida tarbiyalandim endi u yerda как то пробел bo'lib qolganda ota onam o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qolgan joyda manga qayerdadir yetishmagan joylari bo'lganda endi ani воспитания там ko'p narsa o'rgatdi shu oila manga tarbiya berishdi shu oilada juda ko'p narsalarni o'rgandim mehr oqibat lekin sabr qilib o'rgatishibdi baribir ha ha mundoy yaxshi gapirib misol uchun yo'qotsandaki kelin bizaga kerak emas o'zischa o'risa deyishmadida buvijon мудрый bo'lganlar juda rahmatli buvijon мудрый bo'lganlar bu xo'jayinimga ham o'tgan qaysi tur tomonlarimni o'zlariga moslashtiribdilar прям endi man вообще bularni oilasiga yaqin bo'lib ketdim demak ularga ularga ham eng muhimi mana ularni qadriyatida eng e muhimi chiroyli qalb bo'lgan ekanda mm. bir xillar qadriga yetmaydida sevara shuni to'g'ri mani shunaqa tanishlarim bor aytadi qalbim chiroyliku nega buni sezishmaydi deyishadi mm. sizni omadingiz bor ekan ko'rib ko'rishgan shu narsanida uni qadrlashgan qadrlashgan u chiroyli qalbi bor bo'lmasa krossovka kerellalana... yani, jinsilarda mm. yurish bularni oilasida noto'g'ri juda noto'g'ri hisoblangan man sportiвkalarda yurib ketaverardim a bu o'zi shunaqada degan narsani qabul qilishdi keyin sal moslashdingiz i moslashdim ha endi уступкагa borasizda sizga уступкаga mana qaynna kattalar ham ko'rarmikin shu еач judayam kelinga oyijonim mehribon o'zi aytadiku insof o'zi bilan bo'lsin deydiyu manga уступкаga borganiga man uyalaman ularga дальше больше mana man bunaqaman deyishgamas yaxshilikni man yaxshilikni bilamanda sanga shuncha поддержка qildi bu oila nimaga sen qayerdadir ularga <laughs> ham уступка qilmaysan degan narsa manda ishlagan tushunyapsizmi у же от души mehr bo'lgan qo'rqqanimdan emas ya'ni anaqa gaplar bo'lmagan uyda kelin qilganimizga rahmat dey yo'q unaqa shunchaki kelin qilganimizga rahmat erib aytadi lekin olganimga rahmat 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 deyman yo yaxshi qolib ketadi hozir edik ha mayli lekin <laughs> onamni duolari <laughs> bilan <laughs> deb o'ylayman что bizani mani oilam singlim yaxshi joy yaxshi kuyovlara tinmay un yaxshi kelinlar kelgani bu onamni qiynalib xudodan so'rab shu заслужить qilganlar что hozirgi hayotlari bolalarim ko'rmasin deb duoqmn mana shu hayotimni onamni duosi bilan заслужить qildim deyman instagramda ko'ryapmiz конфликт ozgina bo'lsa ham bor turmush o'rtog'ingiz bilan mana shu konfliktlarda konfliktlardan qanaqa qilib chiqib ketasiz o'sha murosaga kelib kulib yengaa hazilga olib ketishga harakat qilaman chunki erkak kishi jahl chiqsa нервничть qilsa endi erkak kishi baribirav bo'ladiku нервный bo'ladiku erkaklar baribir endi mani xo'janimda asab o'sha paytda harakat qilaman voy bo'pti qotir aka endi bo'ladida endi to'xtab turing mana bunaqa qilsin san manga artistligingni qilma deb yo to'xtang siz eshiting deymanda keyin kulib yuboramanda o'sha katta janjalni ham hazilga olib ketishga harakat qilaman yuмoр yumor qidirishga harakat qilaman yaxshi tomonini da ko'rdik kulib chunki endi erkak kishiga teng kelsangizchi ko'ngli qolib ketadi xuddi erkak bilan <laughs> erkak yashayotgandek bo'ladida и так o'g'il bola sifatida endi bu yogda ham xayr bo'ldi sevar charchadim deydida хотя бы ajrashmasa ham ko'ngli qolib yashaydida qarang figurangiz четкий modelsiz вообще rostdan modelga o'xshaysiz bu narsani yoshligingizda his qilarmidingiz вот yaxshi savol bo'ldi man xuddi o'zimni sinfdagi eng xunuk гадкий утенок deb his qilganman bo'yi baland chiroyli bo'yim baland mana bunaqa yurardim keyin yonimda ikkita o'rtog'im chiroyli shiringina bo'lardi qanaqadir man bir beo'xshovmanmi o'sha hammasi uydan chiqqan tram man xunukman men ma, hech kimga keraka qanaqadir mana shu kompleksovanniy bo'lganman da, da hozir oh, biladimi sevara figurasi chiroyli modelaga o'xshaydi bo'yi baland ko'zlari katta biladimi ha xo'jayinimga bilasizmi nima deb qo'yaman man chiroyliman man birinchi marta eshitayotganim ham yo'q bu gapni man kichkinaligimdan eshitib katta bo'lganman endi bu ham travmada bitta tushunyapsizmi hozir само joyida hozir shunaqa deb qo'yasiz shunaqa deb qo'yaman ya'ni ular endi bai ko'rib o'tiradilarku instagramda endi i xiyonat qilmasalar ham ko'radilar bulariz hammasi deb qo'yaman bir teng bir teng mana man haqiqiy go'zallik д tabiiy hech nima qilinmagan yuzimga deyman искусственный to'g'risida labim ishirilmagan o'zimniki ko'zim o'zi katta qovog'im oldirlmagan unaqa bunaqa voy ekan yoshligingda kimsani aldagan deyli ataylab erkalanib ketmasin deb xavotir olmang man bilaman ja krasavitsa bo'lmasam ham нормальный tipajligimni bilaman desam voy demak erga nisbatan shunaqa taktika qilar ekansiz man shunaqa qilaman bu yaxshi man нормальныйman <muchan> manda все четко deyman <muchan> oldin lekin unaqa bo'lmaganm man <muchan> kichkinaligimda voy qanchalar xato qilganman bilasizmi qiz bola niyatiga ham bog'liq ekanda man man bilasizmi qanaqa niyat qilardim boyga erga tegadi emasdim man oddiy bolaga tegamanda keyin biz birga ishlab zo'r bo'lib ketamiz niyatni qarang shunaqa bo'lib ketdiku rostdan mana sekin birga qilyapmizd to'ppa to'g'ri p сразу yaxshisini so'rab o'shaning uchun yaxshi niyat ham qilish kerak lekin rostdan nima niyat qilgan bo'lsa shu eslagana keyin erga teganidan keyin eslaganman voy nimaga shunaqa niyat qilgan ekanman shunchalik ham to'y bo'lasan degaman mani yoshligim bitta voqea hayotimni uh, pulni umuman inobatga olmaslikni o'rgatib qo'ygan lekin esimda yo'q yoki onam yoki otam kim et bergan kim aytgan bo'lsa ham to'g'ri ish qilgan aytishganki yoki o'qituvchilarim maktabda juda zo'r o'qituvchilar bo'lardi aytishgan bitta oilada juda kambag'al ekanda lekin har kuni u yerda kulgu bo'lar ekan kayfiyat bo'lar ekan a bu oila rosa boy ekanda lekin ular har kuni g'amgin ekan keyin bu oilani boshi dadasi bularniki mehmonga kirsa bitta olmani hammasi bo'lishib o'yin kulgu -kul qilib o'tirishgan ekan o'shanda u boy odam tushunibdi haqiqiy baxt pulda emas deb o'sha narsa qolib ketgan o'sha narsa qolib ketganda xuddi hmm. shunaqa uyda hech narsa mabodo bo'lmasa ham olma bo'lsa ham qanaqadir сразу o'sha voqea baxtlim sha chunga pulga qaramaysizda ya'ni siz eslolmaysiz lekin sizni ham balki i qanaqa ustozlaringiz qanaqadir voqea bergan bo'lishi mumkin miyada qolgan bo'lishi mumkin ya'ni bu voqeadan nima biza tushundik baxt puldamas degan narsani tushundik pulsiz ham yashaganmanku o'sha narsa o'lmayman pulsiz ham baxtli ong bor ha yo'q aytmoqchi bo'lganim man o'zi qiyinchilikda katta bo'lganman bilaman bu narsa для меня shok emas o'rtoqlarim gapirardi sevar nimaga lampochkalaringni ko'rsatib chiqasan istoriyada uyalmasdan историada nimabu nimasidan uyalishim kerak lampochkam bir kun o'zgaradi deganman lekin siz san gniloy <laughs> bo'lsang san hech qachon o'zgarmaysan san qolasan 'shu bilan man lystra olib olaman tushunyapsizmi <laughs> to'g'ri pul topiladigan narsa qalb sotib olmaysan ha desa san o'zing богатый душевно богатый odam boy qalban boy deylik qalban boy odam bo'lmasang u qasr uyga tiqib <coughs> qo'ygan <coughs> san qashshoqligingcha qolasan man mana shu kibrni yomon ko'raman o'zidan ketadiganlarni pont o'zi erim ikkalamiz o'zi ko'pchilik bilan chiqishmaymiz prostoylar bilan от душi gaplashamiz lekin u kimdir ham bo'lsa boy puli bor yoki ahvati katta bloger yoki звезда bo'lsa lekin u odam qanaqa eytishi ham bilmayman bir tiyinga qimmat odam bo'lsa biza сразу uzoqlashamiz biza voy zo'r ekan deb hech qachon paxta qo'ymaymiz lekin sezdim buni haqiqatdan oddiylik tarafidan o'shanig uchun atrofimizda ko'p odam yo'q ishonasizmi usta ishlatyapmiz ustalarga ovqat qilish kerak mana bunaqa bolalarni plastmassaviy butilka соскali butilkasida tanga bo'laredi tangalar yig'ilgan bo'lardida o'sha tangalarga olib o'sha o'ylayapsizmi tanga bilan magazinga mana shuncha bir hovuch tanga bilan yigirma qirq mingmi chiqqanda tangalar 20 ming o'shanga makaron olganmiz ustalarga ovqat pishirib bergan yaxshi ham yig'lgan ekanmiz yaxshi ham o'sha tangalarni singlim bilan yig'ilganda yig'ilgandabo'lgan bu holat <laughs> o'shadaan yani, buxankalargaham tangalarnichi yig'ib bo'lgan shunaqa bo'lgan ну biz tragediya qilmaganmiz o'shani kulib qilardik sekin sekin antangalari <laughs> <laughs> <Tan gelene o gülüyor> pul qolmadi pulimiz bor edi kim aytyap pul yo'q deb makaron shunaqa vazon olib kelib qo'yaman hozir besh kunga yetar h qizimga ikki qatma nari yoqda singlim turardi anavi tomonlarda rvd tomonda lekin kayfiyat sh shomisizlarda ha ha haligi taksikozim bilan mana bu yerda to'rtta ustaga makaron pishirib olib kelardimda shular yesin endi ovqat berishga обязанsiz makaron ham kuyib qolmasligi kerakda chunki u oxirgi tangaga qilayotgan makaron esolaman olib kelib berishim kerak bo'lmasa och qoladibu yerda ham yosh yosh yigitlar ishlardida student bolalar ishlaganlar bo'lsa kerak ular ham tushungan olib kelardik shunaqa sevar qiyinchiliklar bilan erishganmiz hamma narsaga sevara ko'cha chiqasizmi yo'q man bu uyni qiyinchilik bilan qilganman man uyda o'tiraman deydik asosiy vaqtimni men uyda o'tqazaman erim aytadiyu uy qamog'idagi xotin san deydi xuddi man sani uyga tiqib qo'yganman chiq blogerlarni bilan biadeydilarda bizani o'zi savolimiz bor deb intervyuda boshlaganimda eng ahamiyat bergan narsam mas'uliyatli otalar ko'paysin deb harakat qilganman chunki man erkak kishi masuliyatli bo'lishi birinchi o'rinda to'ppa to'g'ri o'shanda farzandlar ham hamma baxtli bo'ladi va urg'u qo'yardim hamma savollarga sizdan endi hozir so'ramayman chunki o'ziz ham ham ota bilan katta bo'lgansiz lekin shunaqa narsani boshdan o'tkazibsiz да hozir bilib oldimda baribir qanaqa qiyinchilik bo'lar ekan o'sha payt и hozir hmm. man bemalol ayta olaman bizani ko'rayotgan qizlarga sizlar ko'rib turibsizlar sevara baxtli hammasi yaxshi agar mabodo sizlar ham boshirdan shunaqa narsa o'tkazayotgan bo'lsanglar bilinglarki baribir yaxshi bo'lib ketadi hammasi o'tkinch hammasi o'tkinchi va zo'r bo'ladi hali hech qachon sinmanglar qizlar har doim birinchi o'rinda o'zinglarni qo'yinglar chunki siz faqat o'zingizga keraksiz to'g'risi birinchi o'rinda lekin <laughs> shu bilan birgalikda siz oyijonga gap qaytarmagansiz qattiq gapirmagansiz betiga sapchimagansiz yo'q oyijon xafa bo'lib qolsalar oldilariga o'tirib olaman e oyijon nima bo'ldi покa ichlaridan chiqarib olmagunimgacha как o'rtoqdek so'raverardim искренн просто qizlar samimiy bo'linglar это очень judayam oson yashash ichida saqlamasdan pisqi pasod gumonlar qilish kerak emas a qanaqa qilib kechirim olardigiz keyin masalan baribir xafa bo'lgan joylarida bo'lardiku uni ham от души so'rardim ko'arn oyijon o'shanda sizga mana mana shunaqa qilganman xafa bo'lmang o'sha paytda man yosh man aytganmanda mana shu yoshligimda travmam bo'lgan сама reaksiya реакция siz ochilgan ekansizda bo'lmasa ha aytganman oyijon mana shunaqa o'sha самазаита reaksim kuchayib ketib hamma mana shunaqa qattiq bo'lsam o'shanda yutib ketaman deb o'ylaganman o'shanig uchun сразу xarakterimni qattiq ko'rsatganman <laughs> sizga desam man bilaman sevara manga aytmasangiz ham man srazu tushunganman deganlar endi bizada ikkita tomondan kelganda kompromiss ну man maksimalno mana yomon <laughs> bo'lsam ham borimcha <laughs> ko'rsatishga <laughs> harakat qilganman bo'ldi shu samimiy odam yutib ketadi bir xil odamla katta minusl minuslaria ko'p bo'lsa ham lekin искренни bo'lsachi samimiy bu siz aytyapsiz yomon bo'lsam ham deganda kimdir gap qaytarish betga sapchish tushunib qolish mumkin eki unaqa emas qo'mrayib yo'q yo' yo'q hech qachon unaqa emas lekin hech qachon undan qilmagan yashash tarzimni aytyapman dunyoqarashimni endi aytyapmanu o'rislarni ichida katta bo'lganman sal erkinroq shunchaki sal qanaqa qesam ekan sal erkinroq deydi man buni yomon deya olmayman zamonaviy zamonga endi yoshlar zamonaviyroq bo'ladiyu yoshi kattalarni o'zgartirish qiyin lekin moslashsa bo'ladi tilini topsa bo'ladi qaynona ona bo'la oladimi bo'la oladi mana onam amerikadalarda misol uchun baribir dardimni baribir женский o'zi eringizga yetolmagan narsalar bo'ladi to'g'rimi ayolga ayol kerak bo'ladi o'sha payt oyijon baribir ona mehri yetishmaydiyu baribir onamdey aytsamchi shular подderжка qiladilarda xuddi qizidek aytishadiki ko'p qaynonalar qiziga baribir qizi qizi kelini kelini to'g'ri juda ajratib qo'yishadi to'g'ri juda ajratib qo'yishadi но qiz bo'lishga harakat qilib ko'rish kerakda yaxshiligini bilmadimi сразу дистанция сразу to'xtatish kerak bildirish kerak что ha deb sanga yaxshilik qila olmayman san bilmading значит все to'xtaydi mana san o'zing xohlading shu subordinatsiyani degan narsani berish kerak deb o'ylayman hozir shu narsaga erishdingizmi sevara qizlaridek qizlari bor sizga ham qizlardek qarashlariga shunaqa deb o'ylayman man oxirgi payt Oh, ya'ni xuddi shunaqa mehr ha endi to'g'ri baii jig... bolam deydi любой ona qizim qizlarini kiz... o'ylaydila ko ko'proq siz buni to'g'ri qabul qilasiz Men bu narsani to'g'ri qabul qilaman как это так баbi любой ona birinchi ocheredda bolam deydi No, menga kelin Kelin kelinu bu demaylar. Hmm. Realni, endi o'zlardan ham so'rab ko'rish kerak но no, man sezamanda to'g'ri sizni ham qizingiz bor baribir o'zini farzandi baribir ha o'zini farzandi shuncha qiyinchilik bilan katta qiladi ha lekin baribir yaxshi отношения maksimalni mаaксимально ham hamman ham saqlab qolishga harakat qilamiz chegaradan o'tmasdan bir birimizani dilimizni ortmaslikka harakat qilamiz sizni yutug'igiz byerga sapchimasligingiz balki bilmadim bu ko'pchilikka yoqmaydi gap qaytaradiganlar buyerga qarab turib sanchib shunaqa bilasizmi pпрямой gapirish bilan gap qaytarishni farqini bir xil qizlar bormaydi tushunmaydi umuman tushunmaydi u yerda тонкий грань borda tushunyapsizlarmi bir xillar mana man pрямой gapiryapman deydiyu bu pramoy gapirish emas man ko'rganmanda shunaqa прямой gapirsa zo'r bo'larekan deydiganlarni yo'q прямой gapirmayapsan san san baribir agressiya ko'rsatyapsan mana mana shu narsani aytib o'tganimiz yaxshida ha chunki gap qaytarish bilan pramoy gapirishni o'rtasida boshqacha chegara bor demoqchimandaacha de. hmm. primoy... qanaqadir bemehrli his qilinadi да ton intonatsiyani to'g'ri tanlashni bilishmaydi элементарный интонация подбирать qilishni bilmaydi qizlar ya'ni qaynonaga baribir boshqa tonda gaplashis kerak искренни tushunyapsizmi anai oyijon там bo'ladiku onangizga siz qilmaysizu hmm. уже выражение лицa shundan ham bilsa bo'ladida odam odamni his qiladiyu baribir kim qanaqa ma'noda gapirayotganini kezadii pisqi pasoд ko'pku bizlada o'sha pisqi fasодni yig'ishtiringlar просто как ayolga ayol kishi sifatida qarab ko'rish kerakda man misol uchun tushunaman oyon oyijonga moslashish baribir kerak qay dardini bilgim kelganda manda tushunyapsizmi что ее мучает degan nima oyijonni nima qiynayapti degan narsa qo'l qo'l solib ko'r ko'ngliga deydiyu shunaqa bo'lganda dardlashasizlar dardlashamiz juda ko'p dardlashamiz endi qaynotam yo'qlar rahmatli o'zlari qolib ketganlar ularni ham tushunganman keyin man aytaman oyijon sizni o'rningiz boshqa man xotinman tem более sizni o'g'lingiz xotinim xotinim deb ketadigan emas balansni cчеткий ushlaydilar misol uchun xo'jayinim bilailar siz biza uchun birinchi o'rinda да siz baribir siz o'rningiz boshqa mani o'rnim boshqa o'g'lingiz hammani o'zini hayotda o'rni bor siz onasiz siz hech qachon xotin bo'la olmaysiz, men hech qachon ona bo'la olmaman aytganiz shunaqa erim ham aytadi buni men ham aytaman ну ular menga hech qachon chiroyli suhbatda chiroyli gap orasida unaqa ular menga rashk qilmaganlar ham unaqa просто даже vdrug deganman даже vdrug shunaqa ko'yningizga kelmasin degan narsalar bo'lgan gaplar ko'p gaplashib o'tiramiz-da. o'tirganda ikki uch -да soat gaplashib qolib ketasizlarmi shu o'zi ai nima deydi plyusim bo'lsa shuda gaplashib o'tiraman mazza qilib bitta ovqat suzib ovqatlanib o'tiramiz soatlab gaplashib qolib ketamiz mana bunaqa vaziyat bo'lishi mumkinmi gapimiz sal cho'zilib ketadi shunga qiziq oilada qaynona kelinga yaxshi gapirgisi <gayling> <f 000> <Oops -tech> keladida lekin qayn opa yoki qayni singillar kelin bilan qaynonani <gayling> <gayling> orasida chegira qo'yib qo'yadi urushtirib qo'yadi bilmagan holatda xudodan qo'rqish kerakda baribir indir xudodan qo'rqish kerak любой odam просто amallarimni bajardim degani bo'ldi san уже yaxshi anaqa kirib ketasan jannatga degani emasda bandani o'rtasidagi отношенияn ham to'g'rilashi kerak odamzot faqat misoluchun aytadiku bir xillar man bo'ldi olloh uchun anaqa qilsam bo'ldi yo'q bandani o'rtasida ham между собой отношения ham yaxshi bo'lishi kerak deb o'ylayman lekin man o'ylayman ular yaxshilik qilyapman deb o'ylaydi chunki hech qaysi farzand hamma farzand onasini yaxshi ko'radiku o'sha qayn singil ham onasini yaxshi ko'radida onamni himoya qilyapman deb o'ylab kelinga qattiq gapirib yoki nimadir qilib urushtirib qo'yadi kelin pramoy gapirishi kerak o'sha payt ощущенi opajon tamili singlim xavotir olma onangni man xuddi onamdek man xafa qilish niyatim o'shani uni xotirjam qilib qo'yish kerak manimcha hech qachon mandan yomonlik ko'rmanglar xavotir olma реalni agar yaxshi inson bo'lsa shunaqa aytadida man sani onangni hech qachon xor qilib qo'ymayman men xudodan qo'rqaman deyish kerak manimcha kelin o'sha singillar endi to'g'ri tushunadiganlar kam ular nimaga qo'rqadi masalan onamga qaramayapti deb qo'rqadi qaramayapti xor qildi akam bilan birga mazza qilib yurishibdi mazza qilib yurishibdi onam bir chekkada qolib ketdi onam qiynalib katta qilib shunchalik bo'ldik mm. uh, ha ularni ham bo'ladi haqiqati bor mana tushunaman uh, mana misol uchun a hammani haqiqati chiqib kelyaptida gaplashib o'tirsangiz hamma haq haaha to'ppa to'g'ri to'ppa qaysi gradusdan qarashga bog'liq gradusdan aytadiku bu yerdan dumaloq bu yerdan kvadrat hamma haq t hech kim onasini abidaga bergisi kelmaydi lekin onang erka qiyinlekin mana mani ham onam qiynalib katta qilganlar kelinlari bora misol uchun lekin yaxshi xudoga shukur lekin shu agar situatsiya bo'lib qolsa unaqa alohida yashashadi ular alohidada endi ular u yoqda boshqa davlatda davlatdau siz masalan alohida yashaganiga telefon qilib ukangizga bor onam bilan yasha onamga qara demaganmisiz yo'q yo'q ukamni ishi istanbulda onamga o'zi komfortnо amerikada tasavvur qiling onangiz shu yerdalar siz ukangizga ye telefon qilib aytmaysizmi onam bilan yasha kelin xizmat qilsin endi situatsiyaga ham qaraymanda man u yerda baribir fинансовый narsa bor oyligi misol uchun boqish kerakku balki <laughs> ishi shunaqadir endi onam ham qiynalyapman desalar balki aytib ko'raman может быть kelarsizlar или o'zim o'zim ham o'lganim yo'q borib o'zim yordam bersam bo'ladiyu oyoq qo'lim but <laughs> to'g'rimi shaning uchun ya'ni tushunishga harakat qilb qolasiz balki lekin qizlar o'zini onasini xarakterini ham bilish kerak-da. kelinni kelinga qayrayotganda balki onasi men masalan, onam kamchiliklarini bilaman hmm. misol uchun agar mabodo xudo asrasin agar kelinga nimadir qilsalar men sirozi kelinga нападат chiqmayman. man aytaman mana bunaqa qilmadingizmi mobodo deyman o qilishlari mumkin analiz qilyapman mnп taxmin ha birinchi bi o'z bu buyoqdan ham ayb qidirish kerak onam mani tug'di ona святой emas ona onada ham xarakter bor onada ham minus borda manimcha onasini ham opa mayli deb onani ham bosib turish kerak mayli ho'p dengchi qani agar kelin o'tqazib yuborsa потом borib kesa bo'ladi shunaqa mavzularni ko'p ko'tarishim sabab sevadadan keladi manga ham har kuni nimagadir ochiladi dardini aytadi ko'pchilikka maslahat berolmayman qo'rqaman oyijoningizni ko'rib <laughs> ularni ham yaxshi ko'rib qolganman hamma yaxshi ko'radi instagramda shirinla mana shu gapni ko'p ishlatishadi shirin qaynonaga nisbatan bunaqa so'z ishlatilishi man rosa hayronman jud sizni sizniha shirin deyapti dedim shirin deyishyapti там yaxshi qaynona o' shiringina asalgina oradachi jahl berishlari kerak bo'lgan joyda o'xshamayaptida oyjoningizda mehr ketib qoldi oyijon siz general generalsiz desam ha jahl qilishim kerak o'xha потому что она по натуре добрая intervyu uchun rahmat sevara bizga ovqat tayyorlabdilar oshxonaga ham o'tamiz ovqat bechora ovqat dagini o'chirib qo'ydi yo bizaga o'zi kerak emas yo'q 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 voy man uman o'zi hech kimga ovqat ko'zlar boshqa narsa ha yo'q indira man bilasizmi ovqat qilmayman instagramda hozir o'ziz osh qilganmisiz va siz uchun uchunhozir oshda uyalib qolmaymizmi anavi shoular bo'lib qolmaganmi? hali guruch solma siz aldayapsiz zo'r kelasiz aldyapiz ovqat beryasia siz zo'r kelasiz aldayapsiz siz bizani osh Oshimiz yeymiz kelinglar plov. voy qattiq tayyorgarlik ko'r mani uchun bu qattiq tayyorgarlik ko'rish kerak. bu rostdan qattiq tayyorgarlik Voy. nimaga vr мооец yo'q endi voy mazzaku bbu divanm спальныйda oling undank' v уже kameram to'xtanglar <laughs> Sevar ovqat qildimiz, значит u odamlarni to'chni hurmat qiladi boshqacha chunki <laughs> men ovqat qilmayman zakaz qilaman ko'pincha mehmonga kiyim mashina olgan sevara xo'jayinim bilan birgalikda kamida 50 ming dollarlik mashina aytib qo'y. Ha, hai qilin kiyi bizani kuzatayotgan bo'lsangiz, sponsor bo'lishingiz mumkin Ha, reklama Ha, ha <laughs> man kiyi haydasam hamma haydaydi yetib qo'yay hozir olmay turinglar <laughs> agar manga kiya chiqsa xullas <laughs> reklama bo'yicha mana bu nomerlarga murojaat qilasizlar ko'rishguncha sizlarni yaxshi ko'raman